Boshida bu qanaqadir shubhali dori emasmikan deb ishonmayroq qaradi, lekin bir qultum ichishi bilanoq tanasidagi barcha jarohatlar mo'jizaviy tarzda bitib ketdi. Qiz shokda edi. Shundan so'ng u o'zini Luna deb tanishtirdi, lekin u Yuyaga qarab, "Men shunchaki o'rmonda mashq qilayotgandim. Kutilmaganda goblinlar hujum qilib qoldi" deb ko'zini qisib yolg'on gapirdi. Yuya uni qutqarish uchun butun boshli maxluqlar to'dasini yanchib tashlaganini bilib, Luna unga chin dildan minnatdorchilik bildirdi. Lekin qiz qiziqib, "Sen bu dahshatli o'rmonda nima qilyapsan?" deb so'raganda, bizning aqlli qahramonimiz vaziyatdan chiqib ketish uchun "Men bu yerga shunchaki mashq qilgani kelgandim" deb boplab aldab qo'ydi. Buni eshitgan Luna xursand bo'lib ketdi. Axir ikkalasining ham maqsadi bir xil ekanda. Lekin tinimsiz janglar tufayli bechora qizning kiyimlari yirtilib, o'zi ham ancha charchab ifloslanib qolgandi. Buni ko'rgan jentelmen Yuya uni o'zining yangi, haligi maxluqlardan qolgan shohona vannasida cho'milib dam olishga taklif qildi. Luna issiq suvga tushishi bilanoq umrida bunaqa mazza qilib dam olmaganini aytib, vannani tinmay maqtab ketdi. Qalay, zo'r mehmondo'stlikmi? Yuya bu ajoyib vannani qayerdan olganini, ya'ni o'sha dahshatli kristal bug'uni yengib qo'lga kiritganini aytib berganda, Luna shokdan qotib qoldi. Axir u maxluqning qanchalik kuchli ekanini yaxshi bilardi-da. Shuning uchun Luna darhol Yuyaga yalinib, keyingi sarguzashtlarda unga hamroh bo'lishini iltimos qildi. Bizning ko'ngli bo'sh qahramonimiz esa shunday go'zal qizni bu yovvoyi maxluqlarga to'la o'rmonda yolg'iz tashlab keta olmasdi. Shuning uchun darhol rozi bo'ldi. Buni eshitib Lunaning boshi osmonga yetdi. Ertasi kunidanoq Yuya uning sodiq kuchiga Night va Luna birgalikda o'rmondagi maxluqlarni boplab ovlashga kirisha ketishdi. Tushlik payti kelganda esa hammalari birgalikda mazza qilib ovqatlanib, kuch yig'ish uchun tanaffus qilishdi. Jamoaviy ish degani shunaqa bo'ladi-da. Yuyaning yordami bilan Luna endi goblinlar bilan jang qilishda o'ziga ancha ishonib qolgandi. Yuya ham uning o'z simli qurolini qanchalik ustalik bilan ishlatishini ko'rib qoyil qoldi. Lekin afsuski, ularning bu ajoyib sarguzashtlari bugun o'z nihoyasiga yetish kerak edi. Chunki ertaga Yuya sinfdoshlari bilan lagerga ketishi shart. Buni eshitgan Luna rosa xafa bo'ldi va u bilan qandaydir esda qolarli xayrlashuv qilmoqchi bo'ldi. Kechqurun Yuya charchog'ini chiqarish uchun vannada o'tirganda, kutilmaganda Luna sochiqqa o'rangan holda kirib kelsa bo'ladimi? Voy bo! Yuya uyalganidan qip-qizarib ketdi. Qochishga joy qidirib qoldi, lekin Luna unga yaqinlashib, shu o'tgan ajoyib kunlar va yordami uchun chin dildan rahmat aytdi. U Yuya bilan o'tkazgan vaqtlarini hech qachon unutmasligini va undan umuman ketgisi kelmayotganini aytib, yig'lab yuborayozdi. Ayni shu romantik va biroz uyatli vaziyatda Lunaning sochig'i tasodifan yechilib ketdi. Yuya darhol ko'zini chirt yumib, "Kiyimingizni to'g'irlab oling" deb baqirib yubordi. Luna nima bo'layotganini tushunib, uyalganidan yuzi anordek qizarib, darhol yashirinib oldi.